Toshkentdagi mehribonlik uyida tarbiyachi bolani urib tan jarohati yetkazdi. Assalomu alaykum. Yurtimizga oid eng so'nggi axborotlar bilan Elbarvar News. Toshkent shahrida joylashgan 21 sonli mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan bola tarbiyachi tomonidan kaltaklandi. Qayd etilishicha, yanvar oyida bola huquqlari bo'yicha vakil nomiga mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan bolaga bir erkak tarbiyachi kuch ishlatib jismoniy tazyiq o'tkazgani haqida ma'lumot kelib tushgan. Bola huquqlari bo'yicha vakil ushbu holat yuzasidan o'rganish o'tkazgan. Tarbiyalanuvchi bola bilan suhbat o'tkazganda yuqoridagi holatlar tasdiqlangan. Uning o'ng tirsak sohasi latiyib ko'kargani ma'lum bo'lgan. Shuningdek, kelgusida bolaga nisbatan bo'lishi mumkin bo'lgan turli xil tazyiqlarning oldini olish maqsadida navbatchi tarbiyachini mehnat huquqlariga muvofiq vaqtinchalik ishdan chetlatish masalasi ko'rib chiqilishi uchun Xalq ta'limi vazirligiga xat kiritilgan. O'zbekistonning 3 hududida tadbirkorning mulkini o'zlashtirgan moddiy javobgar shaxslar aniqlandi. Bu haqda Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xabar qildi. Qayd etilishicha, Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Toshkent shahar Chilonzor tuman bo'limi tomonidan tadbirkorlik subyektlarining huquqlarini himoya qilish yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilgan. Unda RA mas'uliyati cheklangan jamiyat kassiri bir shaxs o'ziga ishonib topshirilgan aviabilet va turizm yo'llanmalari savdosidan tushgan 1.2 milliard so'mni o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgani aniqlangan. Undan tashqari, Xorazm va Nukus shaharlarida ham shunga o'xshash holatlar qayd etilgan. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 107-chi moddasi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. O'zbekistonda yo'llardagi tirbandlik asosan talabalar hisobiga yuzaga kelmoqda. Yo'llarda avtobuslar uchun alohida yo'laklar ajratilsa, harakat tartibga kelib, tirbandliklar bartaraf etilishi mumkin. Milliy tiklanish demokratik partiyasi raisi Alisher Qodirov shunday fikr bildirdi. Tirbandlikni keltirib chiqarayotgan oqimining katta qismi talabalardir. Tirbandlik ertalab o'qishga kelish va qaytish vaqtiga to'g'ri kelyapti. Nima uchun davlat xizmatida ish boshlash vaqtini 8:30, oliygohlarda o'qish boshlash vaqtini 10:00 ga belgilash mumkin emas. Osmon uzilib yerga tushmaydi, lekin jamoat transportiga ham avtoyo'llarga ham bosim jiddiy kamayadi, dedi deputat. Qozog'istonda Nursulton Pavlodar yo'lida Rossiyaga o'zbek trikotaj buyumlarini olib ketayotgan yuk mashinasi yonib ketdi. Qayd etilishicha, bugun 12 fevral kuni kechki soat 1:38 da O'zbekistondan Rossiyaga trikotaj mahsulotlari olib ketayotgan Renault Premium 2010 yuk avtomashinasi Nursulton Pavlodar trassasida yonib ketgan. Yuk mashinasi O'zbekistondan Rossiyaga ketayotgan bo'lgan. Ikki haydovchi Qalqaman qishlog'idagi issiqlik punktiga evakuatsiya qilingan. Qurbonlar va jarohatlanganlar yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga qaraganda yong'inga o'tkazgichlardagi qisqa tutashuv sabab bo'lgan. Yong'in soat ertalabki 5:00 da o'chirilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.